Hammaga assalomu alaykum. Demak, siz bilan mavzuni davom ettiramiz. Bugun siz bilan ko'rib chiqadigan mavzuyimiz nima deydi? Judayam ko'pchilikda qiynaydigan va ko'pchilik bu mavzuga tushunmaydigan va ya'ni bo'shliq hosil bo'ladigan mavzulardan bittasi bu. Demak, diqqat qilishasiz. O'tgan videolarda sizga aytilgan edi, bizda депричастие bo'lsin, xoh депричастный оборот bo'lsin, har doim virgullar bilan ajratilinadi deb aytilgan edi. Demak, diqqat qilishasiz. Xoh депричастие bo'lsin, xoh депричастный оборот bo'lsin, har doim virgul bilan ajratilinadi. Faqat ikkita holatdan tashqari. Diqqat qilishasiz. Bizda депричастный оборот diqqat qilishasiz. Qoida aytilgan edi. Всегда выделяются запятыми. Ya'ni aytilganiki, u xoh ravishdosh bo'lsin, xoh ravishdosh birikma bo'lsin, har doim virgullar bilan ajratishingiz shart va ularni обстоятельства qilib olamiz deyilgan edi. Faqat bizda shunday istisno holatlar borki, депричастие va депричастный оборот не выделяются запятыми. Ya'ni virgul bilan ajratilmaydigan holatlar bor ekan. Va tabiiy holda savol ketadi, qachon virgul bilan ajratmaymiz? Demak, virgul bilan ajratmasligimizda ikkita qoidasi bor, diqqat qilishasiz. Bu ikkita holat. Faqat uni yana eslab oling. Siz aytganingizda xoh o'zi kelsin, xoh оборот bo'lib kelsin. Xoh gapning boshida, xoh o'rtasida, xoh oxirida kelsin, har doim virgul bilan ajratasiz deyilgan edi. Esladingiz-a? Har doim virgul bilan ajratadi. Faqat ikkita holatdan tashqari. Bular qaysi? Birinchi holat. Депричастие virgul bilan ajratilmasligining birinchi holati. Eslatib o'taman, bu agar bizdagi депричастие narичие vazifasiga o'tsa, ya'ni narичие bu ravish degani. Diqqat qilishasiz. Agar sizdagi депричастие ravish ma'nosiga o'tadigan bo'lsa, siz bu yerda virgul qo'ymas ekansiz. Misol yozaman, diqqat qilishasiz. Testda ham va misollarda ham, mana bu adabiyotda qo'llanmalarda, qoidalarda ham shifrasi chiqqan misol, ya'ni ko'p beriladigan misol mana bu. Он читает лежа. E'tibor berasiz. Он читает лежа. Misol uchun. Yoki yana yozsam bo'ladi. Он пишет стоя. Он пишет стоя. Mana misol. Demak, diqqat qilishasiz. Bizda xato tahlil qanday ketadi? Bizda ko'pchilik qiladigan xatolik, masalan, ishlaydi. Он читает лежа deganda, demak, sizga kechagi video tasvirda aytilgan edi. Birinchi o'rinda депричастие topamiz. Bizda депричастиemiz лежа. Deysiz, oxirida suffiks a bor. Депричастиеңiz keyin glagol qidirasiz, keyin подлежащее qidirasiz. Депричастиеning o'zi kelgan ekan, shuning uchun virgul bilan ajrataman deysiz. Aslida esa bu xato hisoblanadi. Он пишет стоя. Bu yerda ham xuddi shu xatoni kuzatsangiz bo'ladi. Ya'ni он пишет stoya. Bu yerda ham, demak, birinchi o'rinda qo'yishimiz депричастие qilamiz. Депричастиemiz stoyadagi gap so'z. Aytasiz, bu депричастие deysiz. Депричастие topgandan keyin сказываю qidiraman. Сказываю topgandan keyin esa подлежащее qidiraman. Demak, сказываю topdim, подлежащее topdim, devorlar topdimdagining endi qiladigan ishim mana bu qismni ajratib ketishim kerak deysiz, lekin aslida bu yerda xato qilgan hisoblanasiz. Xo'p, unda nima qilishimiz kerak? Qanday ajratamiz? Demak, diqqat qilishasiz. Депричастие narичиеga o'tgan holat. Bu nima degani? Keling, birinchi o'rinda ma'nosini ko'rib chiqamiz. Ya'ni депричастие, sizga kechasi aytilganda, депричастие nimani bildiradi deyilgan. Депричастие действияni bildiradi. Ya'ni harakatni bildiradigan tushuncha. Депричастие bu nima? Bu harakat. Narичие bu nima? Diqqat qilishasiz. Narичие bu nima deydigan bo'lsak, narичие. Demak, diqqat qilishasiz. Bu
признак. Ya'ni holat hisoblanadi. Holat. Demak, diqqat etasiz. Narечие bu holat, depreciatsiya esa bu harakat. Diqqat eting. Depreciatsiya bu harakat, narечие esa bu holat. Endi siz bilan qiladigan ishimiz, diqqat etasiz. Siz bilan qiladigan ishimiz nimada? Harakat, holat egasini ajratib olishimiz kerak. Harakat bor, holat bor. Yana tasavvurda yoqasiz. Mana shu narsani ongingizga keltirishingiz, ya'ni o'sha tasavvurni uyg'oting. Ko'z oldingizga mana shu rasmni chizishingiz kerak. Demak, diqqat etasiz, qarang. Он читает лежа. Лежа degani yotmoq, yotib. U yotib kitob o'qiyapti. Tushundingizmi? U yotib kitob o'qiyapti. U turib yozyapti. Ya'ni tikka turib yozyapti. Он пишет стоя. U tikka turib yozyapti. E'tibor bering, sizda harakat nima, holat nima? Keyin tushuntirib beraman. Diqqat qiling, qarang. Он пишет стоя, он читает лежа. Masalan, e'tibor berasiz, hozirgi turishni olaman. Hozirgi turishni qarang. Misol aytaman. Ustoz yurib mavzu tushuntirdi. Diqqat qiling, harakat har doim ko'zda ko'rinishi kerak. Ya'ni harakatingiz ko'zga ko'rinishi kerak. Diqqat qiling. Ustoz yurib mavzu tushuntirdi. Qarang. Tasavvur qildingizmi? Yurib mavzu tushuntirdi. Diqqat etasiz, birinchi harakatimiz bu yurmoq. Ko'zga ko'rinyaptimi, ko'rinmayaptimi? Mana hozir harakat. Ikkinchi harakat esa mana tushuntirmoq. Yurib mavzu tushuntirdi. Demak, qarang, siz ko'ryapsiz, yurganimni ko'ryapsiz va tushuntirayotganimni ko'ryapsiz. Tushuntirdi, mana qarang, qo'limni ko'rsatib, mana bu yoqqa qaranglar, bu yoqqa qaranglar. Tushunyapsizmi? Qarang, yurib mavzu tushuntirdi. Ham yuryapman, ham tushuntiryapman. Endi ustoz suyanib mavzu tushuntirdi yoki masalan aytsam bo'ladi, ustoz turib mavzu tushuntirdi. E'tibor bering, turib mavzu tushuntirdi. Qarang, mavzu tushuntiryapman va turgan holatim. Turgan holatim. E'tibor bering. Ustoz turib mavzu tushuntirdi yoki ustoz suyanib mavzu tushuntirdi deganimda siz nechta harakatning guvohi bo'lyapsiz? Bittagina harakat ko'ryapsiz. Qarang, qimirlayotganim, ya'ni o'sha harakat bu nima? Harakat bu qimirlash. Tushunyapsizmi? Harakat o'z nomidan harakat bo'lishi kerak. Nechta harakat ko'ryapsiz? Bitta. U ham bo'lsa ko'rsatayotganim, tushuntirayotganim. Lekin turganim bu harakat deyilmaydi. Turganim bu holat deyiladi. Farqini tushundingizmi? Sizda harakat bor, sizda holat bor. Yurib tushuntirdim. Nechta harakat ko'ryapsiz? Ikkita. Birinchi harakat bu yurganim, ikkinchi harakat bu tushuntirayotganim. Bu bir. Tushundingizmi? Endi turib mavzu tushuntirdi. Bitta harakat ko'ryapsiz. Chunki turganim bu harakat deyilmaydi. Turganim bu holat deyiladi. Tushundingizmi? Masalan, qarang, o'tirib yozdik. E'tibor bering. O'tirib yozdik. Nechta harakat ko'z oldiga kelyapti? Nechta harakat ko'ryapsiz? Masalan, o'tirib yozdim desam. Ko'rdingizmi? O'tirgan bu harakatmi? Yo'q. Men o'tirganimda hech harakat qilmayman. Chunki o'tirdim, bu endi holatga aylanadi. Yozayotganimni ko'ryapsiz. Tushundingizmi? Tushundingizmi? Endi bu tomonga qaraysiz. Yotib kitob o'qidi. Qarang, yotib kitob o'qidi. Tinglovchiga o'sha harakat bajaruvchi, qarang. Yotib kitob o'qidi. Yotgani bu harakat emas. Bu holat deyiladi. Lekin siz nimasini ko'ryapsiz unda? O'qiyotgan, masalan, kitob ushlab olingda, haqiqatan labi qimirlab, bir nima deb o'qiyapti. U turib yozdi. E'tibor bering, masalan, turibman, yozyapman. Nechta harakat ko'ryapsiz? Bitta. Turganim harakat emas, endi aytaman. Turganim bu holat deyiladi. Yozayotganimni ko'ryapsiz. Tushunyapsizmi? Hamma tushundimi? Demak, yaxshilab tushunib oling. Sizda harakat bor, sizda holat bor. Shuni aytilyapti. Agar ravishdosh depreciatsiya harakatdan holatga o'tib ketsa, unda u virgul bilan ajratilmaydi. Nima uchun deganda aytar ekansiz. Chunki он читает лежа degandagi лежа bu yerda siz agar depreciatsiya deydigan bo'lsangiz, bu xato ketadi. Stoyada ya bor ekan deb depreciatsiya desangiz, bu ham xato ketadi. Aytishingiz kerak ekan, bu holat.
Holatni bildiradigan so'z turkumi bu nima? Narechие. Holatni bildiradigan so'z turkumi bu nima ekan? Narechие. Biz qiladigan xatolik aynan mana shu a suffiksi, mana shu ya suffiksini ko'rib, mana shu a bilan yani ko'rib, deprechasiya qilib qolamiz. Yo'q, shoshilmang. Bu deprechasiya emas ekan, bu narechие ekan. Narechие ekan. Demak, tushunib oling. Bizda deprechasiya bo'lsagina virgulma ajratishimiz mumkin. Lekin bu yerda deprechasiya bormikan? Yo'q. Bu yerda narechие bor deysiz. Tushundingizmi? To'g'ri, aya suffiksi bor, lekin bular harakatni emas, holatni bildirganligi uchun narechие hisoblanadi. Endi savol ketadi, voy, unda qanday ajratar ekan? Demak, mayda darslikda u sizga alohida berib qo'ygan, mana bu tomonga qaraysiz. Oldindan tayyorlab qo'yilgan qism, ya'ni diqqat eshitasiz. Deprechasiya ravishga o'tgan so'zlar. Ya'ni mana bu yerda 9 ta so'z. Стоя, сидя, лежа, шутя, не хотя, зря, не глядя, не спеша, молча aytib hammasida aya suffiksi bor. Hammasi aya. Siz juda yaxshi bilasiz. Aya suffiksi bor degani bu deprechasiya degani. Lekin mana bu yerdagi so'zlar, bular deprechasiya emas, balki nima hisoblanar ekan? Narechие. Va esdan chiqmasin. Agar siz mana shu 9 ta so'zni ko'radigan bo'lsangiz, bularni hech qachon virgullar bilan ajratmaysiz. Chunki bular nima vazifada kelyapti? Narechие vazifasida. Tushundingizmi? Siz virgul bilan ajratishingiz mumkin agar kim deprechasiya bo'lsa. Tushundingizmi? Молодцы. Demak, yaxshi tushunib oling. Harakat bor, holat bor. Yana eslatib o'taman. Demak, diqqatni eshiting. Yurib tushuntirdi. Ikkita harakat. Mana tushuntirganim va yurayotganim. Turib tushuntirdi. Masalan, aytmayman, mana shu turishini e'tibor berasiz. Deprechasiyalar narechiyega o'tgan deydigan bo'lsam, qarang, siz nechta harakat ko'ryapsiz hozir? Bitta, mana og'zim qimirlaganim, ya'ni tushuntirayotganim. Tushundingizmi? Lekin turganim bu harakat deyilmaydi. Holat deyiladi. Tushundingizmi? Молодцы. Demak, endi ikkinchisiga o'tamiz. Ikkinchi holatda, ya'ni deprechasiya virgul bilan ajratilmasligining ikkinchi holati bu nima ekan? Agar deprechasiya fraza tarkibida kelsa, demak bunda yozaman, v sostavе frazi. Demak, agar bizdagi deprechasiya, ya'ni ravishdosh fraza tarkibida, ya'ni barqaror birikma, yana ham shunday qiladigan bo'lsam, ibora tarkibida kelgan, agar iboraning tarkibida deprechasiya keladigan bo'lsa, siz uni virgul ajratishga haqqingiz yo'q ekan. Ya'ni mana bular. Diqqat eshitasiz. Deprechasiya в составе устойчивых сочетаний. Устойчивых сочетаний bu tarjima qiladigan bo'lsangiz, barqaror birikmalar. Ya'ni biz rus tilimizda asosan barqaror birikmalarda faqatgina iboralar aytiladi. Xo'p, demak, deb boshqa ko'rib chiqamiz. Сломя голову. Я суффикс. Спустя рукава. Я суффикс. Не мудрствуя. Я. Не покладая. Я. Засучив. В. Не смыкая. Я. Не переводя. Я. Сложа руки. Положа руку на сердце. Скрипя сердце. Разинув рот. Очертя голову. Затаив дыхание. Не помня себя, не солоно хлебавши. Demak, albatta bundan tashqari yana bor и так далее deb qo'ysak bo'ladi. Siz nima deyishingiz kerak ekan? Demak, bu yerda hozir adashmasam sizda 15 ta berilgan. Mana shu 15 ta fraza barchasining ichida deprechasiya bor. Lekin siz nima deyishingiz kerak ekan? Agar deprechasiya fraza tarkibida keladigan bo'lsa, virgul ajratish haqqingiz yo'q. Keling, bitta misol ko'rsataman. Он работает
Diqqatni eshitasiz. Он работает засучив рукава. Он работает засучив рукава. E'tibor bering, sizga bitta narsani aytib ketaman. Salgina testda yana bitta tuzoq bor. Ya'ni nimada? Diqqatni eshiting. Он работает засучив рукава. Он говорит, положа ruku на сердце. Abituriyentlarda shu narsa o'rgatiladi, ya'ni imtihonga kiruvchilarga diqqat etasiz. Imtihonda kirganingizda bir narsaga e'tibor bering. Agar siz mobodo agar sizda savolingizda mana shularni ko'radigan bo'lsangiz, ya'ni mana shu 15 ta, ya'ni запятая fraza tarkibida keladigan bo'lsa, hech qachon virgul qo'ymaysiz. Hech qachon. Abituriyentga nisbatan, ya'ni imtihonga kirishga nisbatan. Diqqat eting. Mana o'sha qism он работает засучив рукава. Mana засучив. Mana frazamiz bor. Diqqat etasiz. Fraza tarkibida mana засучив rukava bor. Засучив rukava bo'lsa aytasiz. Запятая fraza tarkibida kelgan. Shuning uchun men virgul qo'ymayman. Tushundingizmi? Mana bunday qilib virgul qo'yishga haqqim yo'q. Bizga qaraymiz. Он говорит, положа руку на сердце. Demak, diqqat etasiz. Mana o'sha положа. Abituriyent nima xato qiladi? Сказанный topdingiz говорит, подлежащий topdingiz он va запятая положа руку на сердце. Bizda bormi, yo'qmi? Mana marhamat, bor. Eslatib o'taman. Agar запятая ibora tarkibida keladigan bo'lsa, biz virgul bilan ajratishimiz mumkinmi? Aslo yo'q. Tushundingizmi? Virgul bilan ajratishimiz mumkin emas. Lekin degan narsa bor. Ya'ni uni aytib ketaman mana, положа руку на сердце. Lekin degan narsa bor. Is programmasiga o'tamiz. Endi demak diqqatni eshitasiz. Sizda nima deyiladi? Agar mabodo sizda mana bu iboralar o'z ma'nosini kelsa, засучив rukava, положа ruku на сердце, e'tibor bering. Gapning mazmuniga g'ib ishlatishingiz kerak ekan. Buni albatta sizda stilistikada ko'rib chiqamiz, punktuatsiyada ham ko'rib chiqamiz bu mavzuni. Bu hozirgi tegishli emas. Hozircha eslab qoling, hozirchaga eslab qoling. Mana bular kelsa, mana shu frazalar kelsa, biz virgul qo'ymas ekanmiz deb hisob qo'yishingiz kerak. Tushundingizmi? Hozirchaga. Keyinchalik sizga yana eslatib o'taman, punktuatsiyada ham, stilistikada ham bir ko'rib chiqamiz, ya'ni qanday holat. Он работает засучив rukava. Засучив rukava. Засучив rukava degani bu yengni shimarib degani. Yengini shimarib. E'tibor bering, sizda yengini shimarib agar ibora bo'lib kelsa, astoydil tarjima qilinadi. Astoydil tarjima qilinadi. E'tibor bering, iborada astoydil harakat bormi, yo'qmi? Bor, harakat. Masalan, mana yenginimni shimardim. Tushunyapsizmi? E'tibor bering, sizda nima deyapti? Agar gapni mazmuniga e'tibor berasiz, gap mazmuniga e'tibor bering. Он работает засучив rukava. U ishlayapti astoydil ishlayapti. Yana so'razaman. Учитель, засучив rukava, начал объяснять temu. Demak, учитель, засучив rukava, начал объяснять temu. Endi e'tibor berasiz. Yana o'sha засучив qaysi sufiks bor? V. Ko'rdingizmi? Gapning mazmuniga e'tibor beramiz. Mana o'sha засучив rukava fraza, qarang, yozib qo'yaman. Fraza. Учитель, засучив rukava, начал объяснять temu. Начал объяснять kim? Учитель. Gapni tarjima qilaman. Ustoz yengini shimarib mavzuni tushuntirib boshladi. E'tibor bering. Ustoz yengini shimarib mavzuni tushuntirib boshladi. Diqqatni eshiting. Ya'ni mana shu endi ikkinchi gapimizda, hozirgi gapimizda ustoz yengini shimarib mavzuni tushuntirib boshladi deydigan bo'lsangiz, mana bu yerda засучив rukava, bu yerda astoydil ma'nosi kelmayapti. Bu yerda harakat bor. Ya'ni haqiqatan yengini shimarib olib, keyin mavzu boshlayapti.
Mana bu yerda он работает засучив rukava. Bu yerdagi tarjimasi yengni shimarib ishladi emas, astoydil ishladi. Chunki засучив rukava mehnatga nisbatan har doim fraza bo'lib keladi. Mehnatga nisbatan. Mana bu holatda esa ustoz yengini shimarib yangi mavzuni boshladi yoki mavzuni tushuntirib boshladi degan bo'lsangiz, birinchi nima qilgan? Yengini shimarib olgan ustoz. Tushunsa, birinchi yengini shimarib qarang, harakat bormi yo'qmi? Bor. Demak, aytishingiz kerak. Bu yerda засучив rukava fraza emas, ibora emas, chunki harakat. Haqiqatan birinchi ustoz yengini shimardida, keyin mavzuni tushuntirib boshladi. Ana endi nima demoqchiman? Mana bu yerda virgul bilan ajratib berishingiz shart. Tushundingizmi? Nima uchun desa aytar ekan? Chunki bu yerda ibora emas, o'z ma'nosida. Mana bu yerda esa ibora bo'lib kelgan. Ibora bo'lib kelgani uchun biz virgul qo'ymaymiz. Ibora bo'lganligi uchun, ya'ni aytaman, ibora bo'lib kelganligi uchun, ya'ni o'z ma'nosida emas, bu yerda shunchaki astoydil ma'nosida kelyapti. Ya'ni o'z ma'nosida. Tushundingizmi? Ibora bo'lib kelganligi uchun virgul qo'yilmaydi. Засучив rukava ibora bo'lmagan, shuning uchun virgul qo'yiladi. E'tibor bering. U ishladi astoydil, ya'ni jon berib ishladi. Qattiq qilib ishladi, qattiq mehnat qilib ishladi. Ustoz начал объяснять, mavzuni tushuntirib boshladi, yengini shimarib olib. Ya'ni birinchi yengini shimargan, keyin mavzuni tushuntirgan. Chunki astoydil mavzuni tushuntirmagan, aytib o'taman. Засучив degan iboramiz bu mehnat mavzusida, ya'ni aniqroq mehnat bilan doir bo'lsa, mehnatga nisbatan bo'ladigan bo'lsa, har doim ibora bo'ladi. Ya'ni demoqchi bo'lganim, siz bilan bu mavzuni xudo xolasa stilistikada o'tamiz va punktuatsiyaga yana bir yondashasiz. Ya'ni qachon ibora deb olamiz, qachon esa ibora emas deb olamiz. Masalan, mana bu misolimizda положа руку на сердце. Положа руку на сердце demak diqqat qilishsiz, qarang. Agar siz so'zma-so'z tarjima qiladigan bo'lsangiz, qo'lini ko'ksiga qo'yib degani. Tushundingizmi? Qo'lini ko'ksiga qo'yib. Qo'lini ko'ksiga qo'yib degani. Qo'lini ko'ksiga qo'yib. Endi e'tibor bering. Он говорит, положа руку на сердце. U qo'lini ko'ksiga qo'yib gapiryapti. Tushunibsiz? Endi e'tibor berasiz. Положа руку на сердце. Qo'lini ko'ksiga qo'yib, demak bu so'zma-so'z tarjimasi. Agar nima deydi? Ma'no, ya'ni ibora ma'nosiga keladigan bo'lsa, iborada sizda haqiqat bo'y degani. Chin ko'ngildan degani. Rostini degani. Tushundingizmi? U gapiryapti haqiqatni. U gapiryapti rostini. U gapiryapti chin ko'ngildan. O'ziga qasam ichdimiz o'zana tilimizda, ana shunga o'xshaydi. Demak, yaxshilab tushunib oling. U gapiryapti rostini. Mana shu butun bir ibora rostini bildiradi. Ibora, shuning uchun virgul qo'yilmaydi. Tushundingizmi? Shuning uchun virgul qo'ymaydi. Agar misol uchun он здоровался, положа руку на сердце deydigan bo'lsa. Demak, yana aytaman, bu mavzusida stilistika ko'p chiqamiz. Shuning uchun uzilib qolmang, chunki pastki videolarimizda stilistikada alohida bu bo'yicha ibora bo'yicha mavzuyimiz bor. Bunga alohida ishlashingiz shart. Chunki iborada haqiqatan shunaqa zo'r tuzoqlar bor. Juda zo'r tuzoqlar. Он здоровался, положа руку на сердце. Ya'ni endi e'tibor bering. Qanday aytamiz degan bo'lsangiz, mana o'sha. Положа руку на сердце, положа руку на сердце. Bizda nima deydi? Положа руку на сердце. Bizda shunaqa holat bor. Agar nutqqa oid bo'lsa, gapirdi, so'zladi deydigan bo'lsangiz, u ibora hisoblanadi. Положа руку на сердце agar nutqqa doir bo'lsa, bizda u ibora hisoblanadi. Agar lekin harakat bo'lsa, u ko'rishdi haqiqatni demaysiz. U ko'rishdi rostini demaysiz. U gapirdi haqiqatni, u gapirdi rostini. U ko'rishdi, ya'ni salomlashdi, qo'lini ko'ksiga qo'yib. Tushundingizmi? E'tibor bering, nechta harakat bor. Qo'lini ko'ksiga qo'ygani va ko'rishgani. Ana endi mana bu holatda siz virgul bilan ajratasiz. Chunki bu yerda fraza emas.
Ha, tushunaman. Haqiqatan ham sizda sirgina mavzu chakashib tashladi. Ya'ni nimada? Hozircha demak diqqat qilasiz. Mana bu qismni unutamiz. Bu qismni unuting. Bu qismda siz 100% tushunib olasiz. Keyingilarda, stilistikada keyin punktuatsiya sizda to'g'ri tushuntiriladi. Qaysi ibora qachon ajratiladi, qaysi ibora qachon ajratilmaydi. Tushundingizmi? So'zma-so'z tarjima qilinsa, demak u ibora emas. So'zma-so'z tarjima qilinsa ibora emas. Ma'nosini bildirsa ibora, ma'nosida kelsa ibora. Tushundingizmi? Astoydil bitta so'z, chin ko'ngildan bitta so'z. Tushundingiz? Endi demak yana so'taman. Sizda qachon dipli части va dipli части naobort virgullar bilan ajratilinadi? Har doim. Qachon ajratilmaydi? Ikkita holatda. Narichaga o'tib ketib qolsa, nima uchun naricha? Chunki u holat bo'lib qoladi. Mana shu 9 ta so'zni yodlab olsangiz bo'ldi. Va ibora tarkibida kelsa, mana bu 15 ta ibora. Tushundingizmi? Hozircha yodlab oling, 100% yodlab oling. Iborani ko'rdingizmi? Bo'ldi. Virgul qo'yib o'tirmang. Dipli части yo'q deb aytavering. Mana shularda. Keyinchalik esa ko'rib chiqamiz, qachon qo'yiladi, qachon qo'yilmaydi. Tushundingizmi? Keyingi videogacha. Tushundingiz? E'tiboringiz uchun rahmat.